O'zbekiston olimpiya terma jamoasi brutor finalda Saudiya Arabistoniga qarshi uchrashuvda kiritilgan barcha gollar. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Kanalimiz homiysi Mosbet kompaniyasi. Kommentariyadagi silki orqali ro'yxatdan o'ting va promo kod joyiga gol 55 so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda 3 million so'm bonusga ega bo'ling. Bundan tashqari Osiyo va Yevropa futbollarini jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Eng yaxshi koeffitsentlar Mosbetda. Omad silkasi kommentariyaga biriktirilgan. 24. daqiqada Jasur Jaloliddinovning pasidan so'ng Said Azamat Mirsaidov gol kiritdi. Birinchi taym oxiri 44. daqiqada O'zbekiston olimpiya terma jamoasi darvozaboni Vladimir Nazarov pasidan so'ng Alisher Odilov 1-1 vaziyatga chiqib bo'sh qolgan darvozaga ikkinchi golni kiritdi. Shu tariqa birinchi bo'lim 2-0 hisobda vakillarimiz foydasiga hal bo'ldi. Ikkinchi taymning 66. daqiqasida himoya chizig'ining qo'pol xatosidan keyin Saudlar hisobni qisqartirishdi 2-1. Undan so'ng boshqa gol bo'lmadi. Vakillarimiz 2-1 hisobda yarim final bosqichiga yo'l olishdi. Barcha o'zbek muxlislarini g'alaba bilan tabriklab qolamiz. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.